Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli akalar, kuningiz xayrli va barakatli o'tsin. Sizlar bilan bugungi obzorda BYD Song Plus Champion avtomobilni xolisona obzor qilishga harakat qilamiz. Xo'sh, bu avtomobilimiz zarbida 38 ming dollar sotilgan. Hozirgi narxi 2023 yil avtomobilimiz 31500 Gaber Bright avtosalonidan yoki pastdagi raqamlardan aloqaga chiqa olasizlar. Biz obzorni boshladik. Bu avtomobilimiz bitadiretta 605 km masofani bosib o'tadi. 218 ta ot kuchi 0 dan 100 gacha 8,5 sekundda tezlasha oladi. Faralari LED fara hisoblanadi. Bu yerlari ham yonadi. Oldida 4 ta dona parktronik bor. 360 gradus kameralari ham bor. Xo'sh, eko rejimda yursanglar, maksimallik tezligi 160. Ushbu avtomobilimizning o'lchamlariga keladigan bo'lsak, uzunligi 80 salakam bo'yiga keladigan bo'lsak 170 og'irlik 2 tonna 100 eniga 90 da tashkil qiladi ushbu avtomobilimiz. Xo'sh, avtomobilimiz diskalar GT Comfort degan diskalar balon taqilgan 285 50 R19 diskalar taqilgan ushbu avtomobilimizga. Sekin bu yoq tomoniga keladigan bo'lsak beskulchoy dastupor pulutidan ham ochib, yoqib, o'chirsanglar bo'ladi. Voy aytib o'tganimdek 360 gradus kamerasi, avarinka chizig'i, hamma narsalar bor. Zaryadka qismiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomobilning zaryadka qismi 380 voltda mo'ljallangan bu yoq tomonda, berik tomonda esa 220 voltda. 380 voltda hamma juda ko'pchilik biladi ushbu avtomobilni 150 ming atrofida 0 dan 150 ming atrofida to'ldiradi. Ko'cha sharoitida shunaqa atrofida bo'ladi. Ichki salonlariga oxirida bitta baho beramiz. Sekin orqa faralariga qismiga o'tadigan bo'lsak, orqa faralari ham uzun bo'lib ulangan, bir-biriga orqadan ko'rinishlari ancha chiroyli, elektronik bagajlari bor, orqa kamerasi bor avtomobilimizda. Xo'sh, ichidan nimalar chiqadi degan ko'pchilikka ko'rsatib o'tamiz. 7 kilovatlik zaryadnik chiqadi, 2 ta original dvornik, o'zini karaoke'lari, unaqa qisqich, nasosi bu avtomobillarda zapaska balon bo'lmaydi. Shuni hisobiga kilay bilan nasos sizlarga qo'shib beriladi. Ushbu narsasi avtomobilimizdan elektr tokini olish vazifasini bajaradi. Bemalol tok olsanglar bo'ladi avtomobildan uyda svet o'chib qolganda. Bu esa 1,5 kilovatning zaryadkasi, o'zining avarinka kamdurchasi, bu avarinkasi va avtomobilimizning poliga ham bo'ladi o'zini. Orqa bagaj ham ancha katta avtomobilimiz. Orqada ham 4 ta dona parktronik mavjud ushbu avtomobilimizda. Faralarni aytib o'tdim. Endi kichkina, ya'ni uy sharoitida zaryadlaydigan avtomobilni ochamiz. Sharoitlarga joylaydigan ko'rsatamiz. Uy sharoitida mana bu shaklda zaryadlanadi, ya'ni 7 kilovatlik 220 voltda ishlaydigan. Uy sharoitida 20 minggacha, maksimum 20 minggacha to'ladi. Bemalol uy sharoitida 7 kilovatlik ustunamka qilib o'rnata olsanglar ham bo'laveradi. Xo'sh, endi qisqacha ichki salonda ham aytib o'tamiz. Ichki saloniga bitta o'zingizlar o'tirasizlar. Bismillah, ichki saloniga ham o'tirib oldik. Mashina yaqamiz, dvorni ishlab ketdik. Xo'sh, kattagina monitor bor, abagrif abduflari bor ushbu avtomobilimizda, cruise control, palasov darjaniya, 360 gradus kamera, buni rusifikatsiya qildirib olsanglar bo'ladi. YouTube, navigator, hamma narsalar ham yozdirib olsanglar bo'ladi ushbu avtomobilimizga. Monitorlar mana ko'rib turganingizdek, o'ngga, chapga qarashlar ham bor. Mana bu yerdan ham qarab olsanglar bo'ladi. Dvorni ishlab ketdi-da. Xo'sh, bardachogi ham bor ushbu avtomobilimizda. 2 ta beshprovodnoy zaryadnik, 2 ta pastakanlik va o'zini bari. Buna bu yerdan kolonkasini, biz karaoke'sini shu yerdan zaryadga qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'rinmayapti mana. Shu yerdan zaryadga qilsanglar ham bo'ladi. Xo'sh, yana Eco normal sport rejimlari bor ushbu avtomobilimizning va panorama lyuki
bitta qo'linglarni shunday qurib qo'ysanglar, panorama lyuki ham bor ushbu avtomobilimizda. Bitta o'zinglar baho berasizlar mana. Mana. Yopilish, ochilishlari ham elektronik tarzda. Faralari deyman, ichki yonuvchi chiroqlari qo'lda sensorli. Bu yerda esa ochki soladigan joy. Bu yoq tomon tushirgani ko'zgu, tepada chiroq yonib turadi. Ish berib turinglar bu yoq tomondagi narsalarni ko'rsatib dedi. Xo'sh, mana avtoparkovkasi bor avtomobilimizga, avarinkalari, avtoholding, pechkani yoqish, bu endi esa oyna, ya'ni bu bilan baka oylarni isitish, eko normal sport rejimlarini boshqartirsanglar bo'ladi. Bu yerdan esa dovushni boshqartirsanglar bo'ladi. Avtomobilimizning mana bu skorslari, mana palas udarjaniya, kulch kontrol, monitorni boshqarish, bu yerdan ham dovushni boshqarish. Bu yerda esa faralari, mana faralarini boshqartirsanglar bo'ladi bu yoq tomondan bemalol avtomobilimizni. Bu yerda ham mana palas udarjaniyasi mana bu yerda ham mavjud. Bu yerlarda mana chiroqlarni boshqartirsanglar bo'ladi. Bu yerda ham kichkinagina joyi bor. Bu yerdan oyna, ya'ni dvornikni boshqarasizlar. Mana oyna dvornik, o'ngga chapga pavrotniklari, mana pavrotniklari bu yoq tomonda ekan. Bu yerdan mana oynalar elektronik tarzda, baka oylarda ham elektronik tarzda boshqartirsanglar bo'ladi. Mabodo bagajning qismida ishlamay qolsa, mana bagajning qismini bu yoq tomondan ham ochsanglar bo'ladi. Xo'sh, endi sekingina orqa tomonga ham o'tirib olamiz. Orqa o'rindiqlari ham sekingina o'tirib oldik. Orqada ketayotgan odamga ham ancha komfort bo'ladi. Panorama juda ham katta ekan. Bu ham sensorli chiroqlar, asosiy tizimdagi shu degani bor. Buni tushirganimizda ikkita patsekani tushadi, mana qilib suyanib keta olasizlar. Bu yerda esa mana Type C USB port, orqa tomonlariga ham pechka konditsioner kelgan. Kengligi ancha keng, shu avtomobilimizning kengligi ham juda ham anchagina keng ishlangan. Salom, mana qilib meni buyursanglar bo'ladi. Xo'sh, shu avtomobilda hamma narsalarni xolisona aytib o'tishga harakat qildik. Avtomobilni narxini boshda ham aytdim, hozir ham aytib o'tishga harakat qilamiz. 31500 ga bemalol kelib, Evrobrite avtosalonidan yoki bo'lmasam pastdagi raqamlardan aloqaga chiqarasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, notifikatsiya bosishni unutmang. Kommentariyada omad so'zini ham yozib qo'ying. Sizlar bilan obzorni qilib bergan Oyatullo bo'ldi.